Ko'p so'ramaymiz. Qoladi. Kam kam tez tez aylantirsangiz yaxshi bo'ladi. Mashinani topib bo'lmabdi o'zi. Mana aylantirib o'zingiz yo'q deb turibsiz. Meni hech bola qolmadi. Yo'q. Zapas kaliti deb qoladi. Ketdi. Savdo avjida. Ha. Yo'q. 50 tortishmay, 50 so'm. 50 so'm puzi bor. 12 250 qo'shilishyapti, 300 bo'lsa oldyaptilar. Yo'q, bizda hajmi sal $50 so'rayapmiz aka, mo'ljalingizdan $50. Mo'ljal yarim edi aka, tushib kelyapman. Yo'q, u yarim deb aytdingiz, bo'lishi 12 300 desangiz, o'shanda 50 so'm, 50 so'm so'rayapmiz. Sizlardan ham ketib qolmasin deb taqalgani shu deb aytdim-da. Biz ham olib sotarmasmiz, u mashina narxini bilmaymiz. Просто mashinangiz yoqdi aka, narxini ham yerga urmasdan Siz olyaptilar. aytgan. Yetsa baraka. 12 300 dollar pul sanab beradi, 300 ming so'm o'tib berasiz, bappar aka. Ha, 300 ming emas, 300 ming so'm o'tib berasiz, bappar aka. Oling. Oling. Zakla, zakla. 10 ming so'm ham pulingda kerak emas mana. Kimniki? Bo'ldi. Bo'ldi, baraka bo'ldi. Bering aka. Okey, anaqasi. 12 300 berasiz, 300 ming so'm qaytarib beradi. Bo'ldi aka, rahmat. Nomer almashib olinglar unda. Hozir chiqa olasizmi? Oldimmi? Salmasa ham? Tushdimi? Bo'ldi.